To'g'risini aytganda, yaxshi mashinalarga reklamani o'zi shart emas. Lekin biz bu mashinalarni ko'rsatmasak bo'lmaydi, chunki bizga bular yangi avtomobil bo'lib kirib kelgan. Hamda bu mashinalardan bizga 3 tasi kelgan bo'lsa, ularning hammasi sotib bo'lindi. Mana shu lavhalarda ko'rishingiz mumkin. Mashina yaxshi ekan, mana buni ko'rdik. Hammalaringizga o'sha tavsiya qilaman. Bundan oldingi obzorimizda biz Foton tomonidan ishlab chiqarilgan Miller modelini ko'rib chiqqan edik hamda ko'pchilik kommentariy yozib qoldirgan edi. Sen Euro 6 deb xato aytyapsan. Aslida Euro 2 yoki bo'lmasa Euro 3 deb yozganlar ham bo'ldi. Lekin bitta narsani aytaman, biz ma'lumotlarni rasmiy Fotonni o'zidan olganmiz. Mana kerak bo'lsa videoni o'zida ham ko'rsatishimiz mumkin. Mana bu yerda ko'rsangiz bo'ladi. Hamda bu mashinani ham ma'lumotlarini rasmiy Fotondan berilgan ma'lumotlar bo'yicha bugun sizlarga obzor qilib beraman. Bu mashina esa Foton Trackmate 2. Nimaga bu avtomobil aynan bizga kelishi bilan sotilib ketayotgan sababini aytaymi? Chunki bu mashina birinchi o'rinda sifatli. Ya'ni bu mashinani haydab yurganlar, hamda sotib olmoqchi bo'lib qiziqib yurgan odamlarni o'zi tushunadi qanaqa mashinaligini, hamda bu mashinani narxi bu mashinaning eng katta pluslaridan biri hisoblanadi. Masalan, o'sha Foton Millerdan kerak bo'lsa 4000 dollargacha bu mashina arzon, lekin gabarit jihatidan unaqa ko'p katta farq qilmaydi. Ya'ni bu mashinani yuk ko'tarishi kitobida 1 tonna 800 kilogram yozilgan, lekin buni siz o'zingiz xarid qilayotgan payt ko'rsangiz bo'ladi, avtomobilni balonlarini, resorlarini ko'rib, uni tagidagi o'sha ramasini ko'rib, qanaqa baquvvatliligini bilib, siz bemalol unga 2,5 tonnagacha, 3 tonnagacha yukni yuklaysiz. Undan ortiq yuklaydigan odamlar bor, to'g'ri, lekin unaqa yuk yuklashga o'zi hech kim tavsiya bermaydi, chunki avtomobilga zarar bo'lishi mumkin. Kelli avtomobil haqida qisqacha yana aytib o'tib ketaman. Bu mashinada 1.5 atmosferni dvigatel joylashtirilgan hamda bu Euro 5 standartiga to'liq javob beradi hamda bu mashinada 122 ot kuchiga ega. Qo'shimcha qilib yana bir bor aytaman, bu ma'lumotlarni biz rasmiy Fotonni o'zidan olganmiz. Mana bu yerda siz o'sha ma'lumotlarni ko'rishingiz mumkin. Xo'p, bu mashina bir kabinalik bo'ladi, ya'ni haydovchi hamda bitta yo'lovchiga mo'ljallangan. Lekin ichiga o'tirib ko'rganimizda shuni ko'ramizki, bu yerda 3 kishi ham sig'ishib ketishi mumkin. Lekin unaqa holatda gayiga ushlanib qolmang, chunki dokumentini ochib qarab 2 kishiligini bilib qolsa, sizga perevest bo'ladi. 1 2 3 4 5. Bu mashinaning obshiy uzunligi 5 metr 150 santimetrini tashkil etadi. Mana bu yuk ortadigan bort esa 3 metr 30 santimetr, ya'ni uzunligi 3 metr 30 santimetr bo'ladi. Xo'p, bu mashinani chetidan qaraymiz. G'ildiraklari 15 radiusda bo'ladi. Hamda orqa balonlari albatta qo'sh balon. Hamda mana bu ramalarni agar bu yoqdan ko'rinsa, bilasizki, juda ham baquvvat hamda qalin temirdan ishlangan. Bu yoqda keyin mashinani benzobakiga 50 litr benzin ketadi hamda mana bu joyini ko'rib turibsiz, metan balon deysizmi yoki propan qo'yaman deysizmi? Bu mashinadan dvigatelga ham tushadi. O'sha balonlarni qo'yish uchun o'zini kerak bo'lsa joylari ham bor. Bemalol metan, propan qo'ysangiz bo'ladi. Xo'p, mashina albatta resorda qilingan bo'ladi. Juda ham baquvvat. Men qayta-qayta aytaman bu so'zni baquvvat deb, chunki bu mashina rostdan ham shunaqa. Agar ishonmaydiganlar bo'lsa, bemalol kelib, salonga kelib ko'rib ketishlari mumkin. Jivoy ko'rgan baribir boshqacha. Boya aytganimdek, bu mashinaning bortini uzunligi 3 metr 30 santimetrni tashkil etadi. Eniga esa 1.7, ya'ni 1 metr 71 adashmasam santimetr tashkil etadi. Mana bu bo'yiga 36 santimetrni bu mashinaning borti tashkil etadi. Hamda borti xuddi Trackmate'ga o'xshab, Trackmate debman. Xuddi Millerga o'xshab. Mana bunaqasi orqasiga ham ochiladi, ikkita cheti ham polnostyu ochiladi. Ya'ni bunda sal gabarit kattaroq bo'lgan narsani ham bemalol yuklasangiz bo'ladi. Xo'p, bu mashinadan yana qanaqa ma'lumotlari qoldi? Adashmasam, barcha kerakli ma'lumotlarni aytib o'tdim. Endi avtomobilni kabina qismiga boramiz, hamda u yerda avtomobil motorini hamda ichki kabinasini ichini ko'rib o'tamiz.
avtomobil motorini xuddi o'sha Fato Millerlarga o'xshab no tagini ko'taramiz deb o'ylagan edik. Afsuski, buni Digital Sedan tagida bo'lar ekan, xuddi Damaslarga o'xshab. Bo'lmasa keling, motorini men shunaqa ko'rish o'zi shart emas. Oddiy 1.5 atmosferli motor bo'ladi. Undan ko'ra avtomobil salonini qisqacha ko'rib chiqamiz. Avtomobil saloni ham eng kerakli narsalar bilan jihozlangan, ya'ni yuk avtomobilida hamma narsa maksimal baquvvat bo'lish uchun ortiqcha detallar ishlatilmagan. Masalan, bu yoqda to'g'ri plastikdan ishlatilgan, lekin bu avtomobilning baquvvatligi uchun hisoblanadi. Chunki agarda bunga katta yuk yuklatilsa, agarda kattaroq tezlikka chiqsa, mashina hamma biladi, uzun yo'lda stabil ishlamasligi mumkin. Shunaqa holatda agar yumshoqroq material qo'yib qo'ysa yoki sal sifat pastroq narsa qo'yib qo'ysa, avtomobilning saloni har xil ovozlar chiqarish boshlaydi. Bunaqa narsa qilinmasligi uchun albatta prosta baquvvat qattiq materiallardan ishlatilgan bo'ladi mashinaning ichi. Endi bu yerda nimani ko'ra olamiz? Oddiygina tablo, ya'ni оборот 8000 gacha chiqadi hamda maksimal tezligi 180 gacha. Mexanika bo'ladi, 5 talik, ya'ni 5-inchi skorostgacha chiqadi, 6-inchisi zadniy. Hamda bu yerda magnitofon bor, ya'ni qanaqa? Bunda radio bo'ladi, AUX tushirishingiz mumkin hamda USB orqali, ya'ni fleshka orqali siz qo'shlashtirib ketishingiz mumkin. Eng asosiysi esa avtomobilda pechkasi bor hamda konditsioneri bor. Hamda bular ishlaydi albatta. Bu yerda qo'shimchasiga prikuritel hamda 12 voltlik zaryadchik qo'yib qo'yish uchun o'z maxsus joylari bor. Menimcha haydovchi uchun hamma sharoitlar yaratilgan. Kerakli o'sha podstakanning dismi, bu yerda yana mayda-chuyda qo'yadigan joy, yana bu yerda bardachok, kerakli hamma narsasi bor. Xo'p, avtomobilning barcha joyini, eng asosiy joylarini ko'rib chiqdik degan umiddaman. Ko'cha sovuq bo'lgancha mana kurtkani ham kiyib oldim. Mayli, temaga qaytamiz. Bu avtomobil bizda sotuvda tayyor hamda eng asosiy joyi avtomobil narxi bo'ladi. Bu mashinaning narxi 205 million so'mni tashkil etadi. Istalgan to'lov turi evaziga bu mashinani siz olib chiqib ketishingiz mumkin. Barchangizni China Motors'da kutib qolamiz. China Motors xalq tanlovi.